Avvalgi dasturlarimiz orqali Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi faoliyati, uning yangi yil bayrami oldidan ish tartibi haqida xabar bergandik. Bugun esa mamlakatimizda murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkaziladigan eng katta tibbiyot markazi haqida ma'lumot bermoqchimiz. Bu akademik Vohidov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda markazda 350 turdagi operatsiyalar amalga oshiriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, akademik Vosit Vohidov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi 1975-yilda tashkil topgan. Hozirgi kunda markazda 840 dan ziyod xodim ishlaydi. Markaz 370 nafar bemorni qabul qilish quvvatiga ega. Bu yerda bolalarning tug'ma yurak nuqsonlaridan tortib, kattalarning yurak kasalliklari, qorin bo'shlig'i, buyrak, jigar, ko'krak qafasidagi barcha a'zolar ustida jarrohlik amaliyotlari o'tkaziladi. Bir yılda 2 minge yakın bemorda, maşa aparatlarda angiografik tekşirişler, demi tomurlardan kirip tekşirişler ve herkıl rengen endovasküler operasyonlar kırılardı. Hazır en bu en kop tarqalgandan bittes, bilesle stentlaşıyor. Bana bu ne operasyonlar hazır bize de bir yılda 600-700'de kılsa, ilgar fakat malum bir markezlerde Toshkentli markazlarda, respublika markazlarda qilinar. Hozir kunda bütün viloyat markazlarda bu operatsiyalar bajarilyapti. Ma'lumki, ilgari buyrak ve jigar yetishmovchiligida organ transplantatsiyasi amaliyotlari o'tkazilmasdi. Bu esa ko'pgina vatandoshlarimizning hayotdan erta ko'z yumishiga yoki bo'lmasa katta mablag' evaziga xorijiy mamlakatlarda operatsiya qildirib kelishiga sabab bo'lardi. Ayni paytda esa bu ikki murakkab amaliyot markazda ham amalga oshirilmoqda. Bu yil mana 8ta jigar transplantatsiyasi o'tkazilgan, mustaqil ravishda. Mana o'zingiz ko'rasizmi? Bemor bugun o'tkazdik bo'limga, ahvollari yaxshi. U ham og'ir ahvolda tushgan. Bitta najot operatsiyasi bu jigar transplantatsiyasi. Operatsiya tekin, 31 yashar retsipient. Retsipient degani jigari olayotgan odam. Donor o'zida ayoli. Necha yoshga kelasan? Yerga kelishdan oldin ahvolim ancha og'irroq edi. Xudoga shukr mana. Doktorlar, sharofatlilar, ahvolim yaxshi. O'zingiz his qilyapsizmi? Ha, ancha yaxshi. Joriy yilda 230 dan ortiq buyrak transplantatsiyasi amaliyotlari o'tkazildi. Viloyatlardagi filiallarda esa bu ko'rsatkich 30 tani tashkil etmoqda. Surxondaryolik Aziza Toychiyeva 23 yoshda. Unda buyrak transplantatsiyasi amaliyoti o'tkazildi. Azizaga akasi donorlik qildi. Ikki qatli paytimda ishib qiynalganmanchi, 8 oylik operatsiya qilib olishgan. Keyin shu bilan lichina qilib yurganmi, doktorlarga uchrab yurdik. Namanganda oblast bolnitsaga bordik. Keyin shunaqa tashxis qo'yishdi. Betda ham tekshirishdi. Betda ham shu holat chiqdi. Keyin donorga harakat qilinglar bo'lsa deyishdi. Keyin akamni tekshirtirdik. Akamniki mos chiqdi. Shu akamnikini qo'ydirdik keyin. Mutaxassislarning ma'lum qilinishicha, markazda 350 turdagi operatsiyalar amalga oshiriladi. 2022-2023-yillarda markazning viloyatlardagi filiallarida 38ta, tumanlardagi filiallarda esa 20 ta yangi turdagi yuqori texnologiyalik operatsiyalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.